Assalomu alaykum hammaga. Mana shu рабочий gazonlarimiz bor Marg'ilon shahrida. Holati ancha yaxshi. Bemalol yana solib ishlatsa bo'laveradigan. Miqdori 5000 kvadrat atrofida, xudo xolasa. Ko'rishlar mumkin. Maysasi buncha urinmagan. To'g'ri, 2,5 santimetr qalinlik, eng kami 2,5 santimetr holatda gazonda. Xuddi narxda chiroyli qilib qilib beramiz. Bemalol stadionlarga borib solsa ham, solib ishlatsa ham bo'ladi. Yangi stadion qurmoqchi bo'lgan, haligi mablag'i kamroq bo'lgan akalarimizga misol shundan boshlasa ham bo'ladi. Bemalol ko'rib, kelib, ko'rib tanlab olsalar ham bo'ladi bemalol.